Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Mana Xudo xohlasa 2 metrligimiz ham chiqdi. Inshaalloh yaxshi narsa chiqdi. Yumshoq yurishlari o'ta yumshoq. Мокрый rangi bor, bu rangi bor. Xo'p, endi buni miya motorlarini ko'rib chiqamiz bitta. Holatlari. Qo'shimcha bonuslarni ko'raylik. Kaska bor ekan, домкрат ключ bor, oyoqdagi полик, боковой oyna turibdi. Bluetooth magnitofon. Telefon подставка. Pultli kalit. Mana akkumulyatorlarini bugun qo'ydik. 61 lik akkumulyatorlardan qo'yilgan 6 ta bunga. Miya motorlari 1800. Ressor hamma yoq bor. 5 talik bolt. 5 ta boltlik. Ko'pchilik shunisini so'rashadi. Xudo xohlasa, bemalol telefon qilaverasizlar. Batafsil ma'lumot beriladi xudo xohlasa. 2 metr bo'ladi, 1.30 ga 2 metr. Holatlar.